o'zimizni o'qigan birinchi o'rta maktabga yana tashrif buyurdik. Bugun yaxshi niyatda keldik. Yaxshi o'qiyotganlarni bir taqdirlash niyatida Xudo xolasa ularga bir stipendiya joriy qilmoqchimiz. Xudo xolasa o'sha stipendiya asosida har oyda kelib eng yaxshi o'qiyotgan yaxshi o'quvchilarimizni ularni taqdirlab, ularga mukofotlar bilan ularni yana ham keyingi hayotiga bir qiziqish yana oshish uchun o'qishga doimiy tarzda ular bilan shu muloqot tashkil qilmoqchimiz. Ustoz bir niyat qilib yaxshi niyat bilan keldik. Mana o'zimiz o'qigan maktab, o'zimiz shu yerda katta bo'lganmiz sizning qo'lingizda. Hozir mana maktabimizda o'qiyotgan shu eng faol, eng iqtidorli, eng o'zini shu mehnatkash o'qishga berilgan o'quvchilar bo'lsa, shularni bir siz bir tanlov asosida bir tanlab bersangiz, ularga biz o'zimizni bir stipendiyamizni joriy qilmoqchi edik. O'zimizning korxonamiz nomidan stipendiyani joriy qilib, shu yerdagi yaxshi o'qiyotgan o'quvchilarni bir rag'batlantirish bir ma'nosida shu ishni o'zimizga maqsad qilib qo'ydik. Kattaroq sinfdagi o'qiyotganlar bo'lsa, qaysidir o'quvchilarni balki qaysidir ish jarayonlariga bir stajyorlikmi yoki qandaydir bir qo'shimcha bir ularni o'qitish, ularni keyingi oliy ta'lim o'qish faoliyatiga qandaydir bir yana bir podдержка bo'lishi mumkin, qo'shimcha yordam shularni ham o'ylab ko'ramiz. Mana shunaqa yoshlar bilan uchrashuvlar tashkil qilinib Sardorjon. O'quvchilarimiz bilan mana shu yerda shu o'quvchilar o'qigan, mana shunday buyuk tadbirkor bo'lyapti. Bo'lsa motivatsiya bo'lib turardi-da. Yuzlaringiz yorug' bo'lib, yana shu maktabimiz o'sib, yashnab, ko'kaversin iloyim. Allohim, Alloh